Hozirgacha urallarda. Samandarni ko'proq urallar. Men qochib ketaman-da. Hozirgacha qattiq turallar. Aytadilarki, ayollar qo'l ostida, ayollarning qattiq qo'l ostiligida tarbiya topgan o'g'il bolalar haqiqiy yigit bo'lib yetiladi deydilar. Ayollar yigitlar qanday bo'lish kerakligini biladi deydilar. Qattiq turallar hozirgacha. Odamni ustidan kulma qaytadi. Assalomu alaykum bormi? Va alaykum assalom bormi javobi? Kulsang qaytadi bolam, Xudodan qo'rq. Odam ustidan kulma. Shu gaplarni bolaligimizdan gapirib kelganlar. Ko'p misolni ko'rdim. O'zimizni ona yurtimizda bir mahallamizda bir yigit bo'lardi. Ozni oilasi buzildimi, nima bo'ldi? Ozni ichkilikka berilib qoldi-da aka. O'zini o'rtog'i endi kuladi. Ana butilga kelyapti, butilka. Shisha kelyapti, shisha. Oldida tosh-bosh o'tirib, otib o'tirmagin sinib ketadi chil-chil bo'lib bu. Shisha, butilka. Ana. Alyosha, Alyosha, ana. Hayron qolasan. Toshkentga o'qishga keldim. Ikkinchi kursmidim bilmayman. Beshyog'och bozorida haligi ichkiliklarga berilib qolgan akani ko'rdim. Galus suylari kiyibdi, tika o'moshida tushib keldi. Shunaqa chiroyli o'ziga kelgan, "Ey, yig'ishtirib yuboribdi. Aka, nima qilyapsiz?" desam, "Toshkentda yashayapman bola chaqam bilan, o'qituvchilik qilyapman" deydi. Hayoti zo'r bo'lib ketibdi. O'qishlarni tugatib, ona yurtimga bordim. Ishondinglar, ana butilga kelyapti, deyatgan ichkilikka berilib qopti aka. Ustiga qarab bo'lmaydi. Qaytganini qarangda. O'zimi boshimdan o'tgani, o'zimga qaytgani. Samandarda bitta oshnasi keldi, sinfdoshi. Faqat to'g'ri tushuninglar. Insonning jussiy kamchiligini ustidan kulishmas. O'zim xato qilgan ekanman-da o'shanda. Boshimdan o'tgani aytib qo'yapman xolos. Samandar bir sinfdoshi keldi. 22 yosh, 21 yosh bola. Fantamas bo'lib qopti aka. Kaska. Qoshdi ham bittasi bor xolos, bittasi yo'q. To'kilib ketibdi-da endi nima? Garmanalni o'zgarish bo'lganmi, nima bo'lgan bilmayman. Absolutni. Quyosh. Qayerda eding shuncha payt? Desam, har Rossiyada ishlab keldim. Uy joy qildim, hamma sharoitlarim yaxshi bo'ldi-yu. Pul qilib keldim. Iskandar aka, Samandar oshna, shu Toshkentda soch ekadigan joy bor ekan. Shetga olib boringlar. Sizlar bilan bo'lsa osonroq ko'chadi, hech bo'lmasa tanishinglar bor, hech bo'lmasa bezovchilik bo'lar. Pulim bor, olib boringlar. Iltimos qilib ketdi, yo'q deysizmi? Yur uka, olib bordik. Olib borsak doktor aytdiki, "Ha" dedi, "garantiya" dedi. "Bir yilda Pushkin qilib qo'yaman" dedi. Pushkin bir yilda. Faqat o'sha paytda donasini 1 dollardan ekamiz dedi. Ishoninglar. Donasini 1 dollardan. Budi Samandar ham aytdiki, "Oshna" dedi, "donasini 1 dollardan ekaman" deyapti. Dedi, "gaplash" dedi, "850 bor." Dedi, doktorga aytsa, doktor, "uka, u 850 ging bir tarafingga batunbar ham bo'lmaydi u." Ana shu yerdan, "ha, bo'lmasa borib yana pul qilib ishlab topib kelaman" deb, "abisa shu yerga olib kelasizlar meni. Ay, yur, qolib ketarsan endi uyda qol. Bu paytda o'zimizni uyimiz yo'q, ijarada turamiz u paytlarda. Aka, uka ikkalamiz turamiz, uyga mehmon keldi. Kechqurun o'tiribmiz endi. Bekor o'tirmaysiz-ku endi. Haligi doktorda gapi esimizga tushib, bakunbar ham bo'lmaydi degan. Haliginga hazil qilib, qitmirlik qilib, gap boshlab o'tirdik. Har bitta gapimizda shu kali bor so'zdan foydalanib, kaliga shama qilib. Uka, Rossiyani qaytida bo'lding, Kaliningradda bo'ldingmi? Desam, "yo'q, Novosibirskda bo'ldim." "Nima ish qilding, uka?" Desam, "kombayn haydadim, traktor haydadim." "Kolxozda ishlabsan-da?" "yo'q, xususiy firmada ishladim." "Yana ketasanmi desam, borib yana o'zingga pul qilib kelmasam bo'lmaydi aka. 22 yo 23-larga bilet olaman, seysham bo'larmikin, chorsham bo'larmikin?" dedi. "telefoningda kalendarga qara uka. Bir yil ishlab kelsam qanchaga yetarkin?" "Uka, kalkulyatorda hisobla." "Ha" deb sezib qoldi Iskandar aka, "boshladingiz askari. Hazillashyapman uka." Endi kulishib o'tiribmiz-da. "Yana kalaka qilyapti nima?" "Sen, ha, manga qara uka. Anu mingan traktoringni aravasi bormidi, kalaskasi?" "Yo'q edi." "Kalitichi bormidi?" "Ya, yo'q edi." "Ya, jonimga tegdi aka." Samandarga qarab, "Samandar, Amerikani qaytada bo'lding oshna?" Dedi Samandar ham mandan ilhomlanib, "Kaliforniyada bo'ldim."
سلام باشلادی امین داشتن این بگن اکه اوکه من بر میشین خلار که اصلا دی که لگه میشین بپن ده دوده اوکه میشین بوسنگم بدم سمندرم گپچنه بالاسه توش نتیک کزده بیام سنایپر اما من ابتمات ما اوکه خانق ابتمات لگم بلسم بسم خانق ابتماتی کلاش نگیب ده اوکه یه بکتیم ازایزی چخ بیتیم کاکا دستم دقت بولده اینده چیخ پیله من بالکونگه چیخ بیتید او که بالکون زخ سووق آیاق اینگه انو کلشت کیوال چیخ بیتی بر ساعت دیم کرمه یپده سووق اولت دیم یتیسی گره چیخ بارد چی گریم آخره بقا کرو که هزلشتی بقا کره سووق ده ترمه برانه بالاس کر بقا اشکره گاب کرگر نکن سمندر خورنگه مشکندره آشنه بر چای خویه ایم نام بار کلبسه ایسان من یا رحمت یکن دی بولدم من ایتم اوکه ایچه مثل سر یکن پشلاق ترکیبه ده کلسی بار سمان دارم توغره کلسی دن کپیه ترگن ترگونی دن یه تر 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 من امداد تر امداد تر آلدم گه تر من کردیمه بوین مندن کلته بوده جانم یه تیپ گیتی منقده ایسا اکی اوکه منو اورسلرم شکلی ها کلته یکن گلی یپتم اوکه یا اشکال حاله ایم سم یا ارتلاب تورم چه تمام اوزیزم خور از واقع سو دیده ایو بیو خور از نمال آقا سو باقی بکردم من خور از اوزیگه اشکواز من منو ارشتر آرکستان درامت خمی من من هر خل ذات دم باقا من کلک سخل من او که یا ارتلاب که تمام باشنو او را با توال ده که ارتلاب تورسم یوک اپا اولیب کتب قالده من ikkinchi etajdan balkondan bunday qarasam moshinasini g'ildiragini nimadir qilayotgan ekan quyosh ham chiqmagan hali ertalabdan hazil qilib qo'ymay ha kallay saharlab kalpaging bo'shab ketibdimi yo kalotgang ishlamayaptimi desam bo'pti salomat bo'linglar moshinasiga o'tirdim vazan ketdi 10 metr yurib to'xtab oynadan kallasini chiqarib o iskandar aka qo'yliqqa qanaqasi ketaman deydi aytdim uka aspalaga chiqib chapga qayrilib to'g'ri borsang kalsovoy bor dedi ketdi og'abek aka просто hazil qildim xolos man aka hazil qiluvdim ko'yniga olgan ekanda aka tekkan ekanda aka endi mana bu ahvolni qarang aka samandar bilan bir yosh farqimiz bor xolos buyuk butun samandar degan mana bu ahvolni qarang aka ey tegar ekan futbolchi emasmisan futbolchi bilan to'p talashma bokschi emasmisan bokschi bilan boks tushma u bokschi mag'lubiyat shaxmatchi emasmisan shaxmatchi bilan shaxmat o'ynama mag'lubiyating aniq u shaxmatchi gapchi emasmisan endi gapchi bilan ham gap o'ynama gap o'ynadingmi chida qaytarilgan zarbaga chidamaslik qilib bog'dan gapirsangiz tog'dan kelib ha o'zizam realchi bo'lib olib boshingizga santiago bernabeo stadionini o'rnatib olibsizu ha o'zizam stadion deb mana bu to'kilgan sochimga mana bunga shama qiladigan bo'lib qolibdi tegar ekan oldin bu narsaga ro'para kelmagandim ikkilon tegyapti ha ha deb irjayib ketaveramanu og'rir ekanda ruschasiga bo'lni deydiyu aytdim keyin ahmad adham begmatov degan bir shoir akamiz bor edi shu akamizga dardimni gapiribman aka tegar ekan ey mana shunaqa mana shunaqa desam mani dardim unga ilhom bo'libdi aka 2 kundan keyin telefon qilib hamroh bo'lib ko'rishaylikdi zo'r narsa bor bir varoq she'r olib kelib berdi rosa yoqdi o'zimga manga xafa bo'lish yo'q bu she'r deb yozib qo'yibdi xalqaro kallar kuniga bag'ishlanadi bosh orqasi qalin soch oldi yaydoq yalang'och ekkan bilan chiqmas soch kaldan gapirmang do'stlar yoz kunlari yaltirar qish kunlari qaltirar hayolan soch oldirar shu kaldan gapirmang do'stlar u ham xudo bandasi kimnidir arzandasi shu chiqmasin sharmandasi kaldan gapirmang do'stlar ba'zilar to'la kaldur ba'zilar chalakaldur mana iskandar ham salpaldur kaldan gapirmang do'stlar tarvuzga jun chiqsa ham taqir boshga chiqmasmish
bekorga qilib mishmish kaldan gapirmang do'stlar. Qo'ying yurak ezmasin. Odamlardan bezmasin, shu kalligini sezmasin, shu kaldan gapirmang do'stlar. Asli kami ko'sti yo'q. Boshda zapas posti yo'q. Sartaroshdan do'sti yo'q, kaldan gapirmang do'stlar. Bu bir bag'ri toshlikdir. Bu bir ko'ngil g'ashlikdir. U ishchi yo boshliqdir, kaldan gapirmang do'stlar. Sochi borlar shukr deng. Kal odamni bag'ri keng. Sizlar bilan bo'lmas teng. Kaldan gapirmang do'stlar. Undan ko'ra chopinglar. Kalga da'vo topinglar. Shu mavzuni yopinglar. Kaldan gapirmang do'stlar. Chegara kana. Abitna deydi. Ye, salomat bo'ling. Hamdard bo'pmanda aka. Voy, salomat bo'l. Bo'ldi. Voy, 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 voy. Ulug'bek, ana sog' bo'lsin. Rahmat gullarga. Ye, rahmat, salomat bo'ling. Ye, voy, voy, kalonna bo'lib ketibsizlar-ku. Nuriddinjon rahmat. Ye, to'xtab turing aka, to'xtab turinglar. Mana shu gullarni olib. Ye, bir minut to'xtab turinglar aka. Voy, rahmat, salomat bo'linglar. G'urzodjon Andijondan, rahmat, salomat bo'ling. Xayrulloh do'stimiz Farg'onadan. Jonon, salomat bo'ling. Rahmat do'stim. Ye, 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 shogirdimiz Mirjalol. Shogirdimiz Mirjalol, salomat bo'linglar. Rahmat, rahmat, rahmat. Qarsaginglarni aymasanglar. Rahmat. Aka salomat bo'linglar. Rahmat. To'xtang. To'xtang, ketmay turing aka. Ketmay turing. Voy, aya, salomat bo'ling. Rahmat. Joni sog'isi aya jonim. Bo'ldi, bo'ldi, men olaman. Bu o'zim borib olaman gulni. Bering, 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 bering. Mayli, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Kelin poshsha, Xudo baxtingiz bergan uchun bo'lsin. Rahmat, salomat bo'linglar. Voy, rahmat, Umidaxon, rahmat. Voh, men polvon, baqa kech polvon, olib kel baqa. Voy, umri uzoq bo'lsin. Men gullarni qo'yib turaman endi, shuncha gulga endi joy yo'q-ku. Ketdi ana. Uchini yoqib qo'ymadik-da, shu olimpiyskiy mashala bo'lardi. Voy, salomat bo'lsin, katta yigit bo'lsin, katta yigit bo'lsin. Joni sog' bo'lsin. To'ylariga boraylik. Akalar, to'g'risini aytinglar. Xafa bo'lmadinglarmi? Xafa bo'lmadinglarmi? Muxlismisiz? Muxlismisiz aka? Ashaddiy muxlisingizman. Joningiz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Qiziqchini to'g'ri tushunasizlar-ku. Aka, nima ish qilasiz? Fermerman. Fermer? Nima ekasiz? Bodom, uzum, yana terazorim ham bor. Kaliforniya. Yaxshi, o'sha bodom uzum yetadi. Kartishka ekmang aka. Kalarada qo'ng'iz yeb ketadi aka. Aka, siz nima ish qilasiz? Murabbiyman. Murabbiy? O'qituvchimisiz? Shunaqa desam ham bo'ladi. Kollejda ishlaysizmi? Sport maktabda kickboxingdan dars beraman. Kickboxingdan? Mana shunaqa kickboksyorlar bor. Zo'r. Qo'l band bo'lsa kalla ham qo'yib yuborar ekansiz aka. Mana qarang, men o'zi sportga rostdan ham qiziqaman. Mani shogirdlikka olmaysizmi? Olasizmi? Olaman. Ustoz, meni shogirdlikka oling. Oldingizmi? Qabul qiling. Mana bo'lmasa aka. Siz nima ish qilasiz aka? Napaqaxo'rman. Napaqaxo'r? Eng mazasi sizniki ekan aka. Ustoz, mashinalarni ham olaylik. Nima qilamiz bu? Hech bo'lmasa mishon qilamiz. Olasizmi? Mamamda kelaylik, bo'lmasa mamamda kelaylik. Mamamda kelaylik, mamamda kelaylik, mamamda kelaylik. Shu xalqimizga ta'zim qilaylik. Xalqimizga ta'zim qilaylik. Ana endi azizlar, haqiqiy kollektiv bo'ldik. Xafa bo'lish yo'q ha? Sog' bo'linglar, salomat va kelganingizga rahmat. Sizlarday muxlislarim, sizlarday hamdardlarim borligidan faxrlanaman. Oz qoldi, sizlarga yetib olaman akalar.